Faraz qiling, Windows XP ning 2018-yilgi talqini taqdim etildi. U qanday ko'rinishda bo'lardi? Mana shu savolga YouTube'dagi mashhur dizaynerlardan biri, Kamer Kaan Avdan javob berishga harakat qilib ko'rdi. Hozir siz ko'rib turgan video orqali albatta. Aslida ilk XP 17 yil avval taqdim etilgan. Uning so'nggi talqini Service Pack 3 esa 2008-yilda chiqqandi. Microsoft kompaniyasi 2014-yildayoq Windows XP ni qo'llab-quvvatlashni rasman to'xtatgan bo'lsa-da, ushbu operatsion tizim versiyasidan haligacha foydalanayotganlar ko'plab topiladi. Aniq ma'lumotlarga ko'ra, hozirda XP Old Voice kompyuter foydalanuvchilarining qurilmalariga o'rnatilgan. Eski Windowsning dizayni 10-versiyasiga qaraganda ancha qoloq. Buning ustiga funksiyalari ham kamroq. Biroq dizayner 10 yil oldingi operatsion tizimni maksimal tarzda zamonaviylashtirdi. Uni bezashda Fluent Design shaffof effektlardan foydalanib, shu bilan birga odatiy ranglar tizimini saqlab qoldi. Pusk, ya'ni start panelini esa XP va 10 ning uyg'unlashgan ko'rinishi deyishimiz mumkin. Zamonaviy kartani ovozli boshqaruv tizimining o'rniga esa XP dagi Rover kuchugidan foydalanilgan. U so'zsiz sizga kerakli dasturlarni topishda yordam berishi mumkin. To'g'ri, dizayner fantaziyasini ishlatib ancha harakat qilgan. Qiziq chiqqan bo'lsa-da, biroq XP endi hech qachon qaytmaydi.